Assalomu alaykum, hammalarga assalomu alaykum. Bitta ayiq palonlarimizga qarsakcha olib qo'yinglar. Yana bir assalomu alaykum hammalarga. Bugun Malika qizimizni shukrona kuni ekan. Bugun Malika qizimizni shodona kuniga qani Malika qizimiz. Keling yonimizga ko'rishib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Bugun sizning xonadoningizga, sizning qarshingizga bizni komandamizni kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Ayiq qo'nog'larni kim taklif qildi? Kimning taklifi bilan, kimning tashabbusi bilan hozir sizni oldimizda turibmiz. Qayerdalar o'kishi? Qayerdalar? Rossiya. Qachon ketdilar? Sentyabr. Baqaloq keling. Darajonizlar bilan bugun telefonda gaplashdingizmi? Ha. Surpriz boradi, ayiq polvonlar boradi deb aytdilar. Ha. Xursandmisiz? Ha. Ayni vaqtda sizlarning qarshilaringizdan minglab, millionlab muxlislarning qalbiga sekin-asta o'zini bilan kirib borayotgan mehribonman tabi loyihasi sizlarning xonadoningizda turgan bizdan juda ham xursandmiz. Bugun biz mana shu Malika qizimizni tabriklash uchun Buxoro viloyatidan tashrif buyurdik. Malika keling. Mana bugun kızımızla acayip şovduğuna şükürüne kuni iken oyla azalar namıdan kimler birinci samimi tilayla işlemiz? Kelinle marhamat. Olduğumuzda taklif kılamız kelinle. Siz zilal apa? İsminiz kim? Dilrabo opa, bugün musofirlikda yurgan Ulug'oqxon aka farzandlarini shukrona kunlariga bir ajoyib surpriz, ajoyib sovg'a ulashmoqchi bo'ldilar. Sizdan qaysi samimiy tilaklar eshitamiz? Mana bu tomonga qara. Kameramizga. Uzoq umr tilayman. Baxtli, saodatli bo'lsin. Katta chiroyli o'qishlarga yetsin. Katta qiz bo'lsin. Dadasi bilan ayasi orzu qilgandek qiz bo'lsin. Ayasi bilan dadasi hamisha ana shu qizlarni o'g'lining orqasidan xursand bo'lib yursin. Dadajon sizga ming rahmat aytamiz. Ana shunday sovg'alarni Rossiyadan turib O'zbekistonga Malika xonga jo'natgan uchun. Hammamiz bir ovozdan shu anamizga Malika jonim uchun qarshi olib Malika xon tabriklab qo'yamiz. Malika xonni dugonalarni hammasini uyiga taklif qilamiz. Xolajonlari, ayajonlari ham tabriklaydi. Gaplashib. Yana bir marta uzoq umrli tilaymiz Malika jonim. Qarsacha. Rahmat. Rahmat. Yana Kiri. Kadar stabil klasik. Siz yazmaz bu ara? Beri. Hazır. Kiri, Malika, yakalak. Assalamu alaikum. Ot oldu. Aleyküm selam, assalamu alaikum. Yok, ot geldi. Ya, Malika hozirmi degan kunimizda? Qarang, manzilda adashmadikmi? Qaysi samimiy tilaklar bilan bugun Malika qizimizni tabriklab qo'yamiz? Qaysi aytilmay qolgan gaplarni bugun sizdan eshitamiz? Nima gaplaringiz bor dadajoningizga? Dadajon katta rahmat. Dada katta rahmat. Sizni yaxshi ko'raman deb ayting. Sizni yaxshi ko'raman. Qarsacha olib qo'yinglar, sizni yaxshi ko'raman deyapti shu qizlarga. Sizga ham jamoamiz nomidan o'zimizni minnatdorchiligimiz bildiramiz. Siz uchun eng yaqin bo'lgan insonlaringizdan mana shunaqa mehr e'tibor ulashishdan charchamang. Qayerda bo'lsangiz ham doimo sog'-salomat bo'lishingiz. Katta rahmat. Mayla, rahmat. Malika,
rahmat sizga ham. Charchamang, biz bilan birga qoling. Mana, kimni oldim telefonni? Xursandmisiz Malika? Ha. Kayfiyatingiz ko'tarildimi? Ha. Bugun bizani kelishimizni kutgandingizmi? Ha. Qayerdan kutgandingiz? Yaqinroq keling, oldin keling yaqinroq. Qayerdan kutgandingiz? Rossiyadan. Dada, izlay turamiz. Mayli. Bugun biz jamoamiz a'zolari bilan bir narsadan xursand bo'ldik. Musofir yurtda yurgan dadajonlari qizlarga shundan mehr ulashgan ekanlar. Bugungi shukrona kunda shundan e'tibor ulashgan ekanlar. Bunday oila a'zolari bilan bundan buyog'iga doimo faxrlanib yurishlaringiz kerak. Mablag'larni yuz kerak. Mana shu hayotni deb, mana shu oilamizni, mana shu baxtimizni, farzandlarimizni musofir yurtda yurgan akalarimiz, ukalarimiz bor ekan. Bular bilan doimo faxrlanib yurishimiz kerak. Doim ularni duo qilib yurishimiz kerak. Bizlarning duolarimiz bilan mana shu musofir yurtda yurgan akalarimiz, ukalarimiz, opa-singillarimiz bizning duolar bilan hayotga bo'lgan yashash zavqlari ortadi. Bizning duolarimiz bilan ular tirik. Yana kimdan samimiyatli ishlamiz bugun? Malika singlimizni kim tabriklab a'zolarimiz. Kelinglar, marhamat. Zirola pasiz, marhamat. Malika qizimiz, keling yaqinroq, oldimizga keling. Qizim, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Doim baxtingiz sog' bo'ling. Dadangizga baxtingiz sog' bo'ling, aqlli qiz bo'ling, qani qizim. Dunyodagi eng yaxshi niyatlarni tilaklarim hammasini sizga tilayman. Ta qarsa chol qo'yinglar. Rahmat. Xolalar. Kelinglar, marhamat. Oila a'zolari. Malika, keling yaqinroq keling. Qo'yayotganimiz. Keling xolajonlar, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jiyanim Malikani tabriklayman. Iloyim katta qiz bo'lsin. Dadasi orzu qilgani, ayasi niyat qilgani, aqlli, chiroyli qiz bo'lib voyaga yetsin. Iloyim har doim ularning eng yomon kunlari mana shunday bo'lsin. Men oila a'zolarim nomidan tabriklayman. Opalarim nomidan tabriklayman. Katta qiz bo'lib, eng yaxshi bo'lgan jiyanimiz sizlar. Rahmat. Bitta qarsak cholib qo'yinglar tilaklarga qarsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men yaxshi niyatlarni tilayman hamma qatori. Sizlar shuncha yo'llar avro bo'lib, bizni xursand qilamiz. Kelganlar uchun sizlarga ham katta rahmat. Rahmat. Iloyim, sizlarning baxtiga sog' bo'lsin. Birinchidan, sog' salomat bo'lib, avvalo sog'lik hamma narsada. Iloyim, qoriya bizlar bo'lib katta bo'lsin. Ayasini hajga olib boradigan qizlar bo'lsin. Dadalariga ham katta rahmat. Dadasini ham tabriklaymiz. Qizlaringizga kirsinlar. Iloyim, hojatda hojona bo'lib yurish nasib ro'za aylasin shu. Singlim ham dadalari ham juda ko'p qiynalganlarda. Bular baxtini ko'rib yurish nasib ro'za aylasin. Saxovatli boyladan bo'lsin iloyim, jiyanlarim hammalari. Tabriklayman. Rahmat. Sizlarga kirsinlar. Rahmat. Bugun biz jamoamiz a'zolari bilan bir narsadan xursand bo'ldik. Musofir yurtda yurgan dadajonlari qizlarga shundan mehr e'tibor ulashgan ekanlar. Biz hozir o'zimizning jamoamiz bilan mehribon farzandlar bilan mehribon dadajonlar bilan o'rtalarda mustahkam bir ko'prik sifatida turibmizda. Malika, oramizda qaysi dugonangiz eng yaqin dugona? Qaysi biringizni yaxshi ko'rasiz ko'proq? Qaysi birlar bormi oldimizda? Qaysi birlar? Bitta eng yaqin dugonamiz, ko'ngil yaqin olgan qarindoshimizmi dugonamiz? Qaysi birlar? Sarvinoz. O'zlaringizdan eshitamiz. Sarvinoz. Qani, qaysi birlar Sarvinoz? Keling Sarvinoz. Sizlar qaysi samimiyatlarni eshitamiz, Malika? Opamizmi? O'rtog'imizmi? Apa. Marhamat. Apa. Tabriklab qo'yamiz endi. Tabriklayman. Qarsak cholib qo'yamiz, qarsak. Darajoningizni aytdilar-da, Malika. Darajoningizni aytdilar, Moskvadan telefonda gaplashganimizda. Malika qizim, juda ham chiroyli raqsga tushadi endi. Ajoyib raqsga tushadi endi. Siz bilan raqsga tushish uchun ikkita ertak qahramonlarimizni, ayiq polonlarimizni olib keldik. Qaysi ashulaga mazza qilib raqsga tushamiz siz bilan bugun? Qaysi ashulaga mazza qilib raqsga tushamiz? Ayiqlarimiz tayyormi, ayiqlarimiz? Minnettir zamanımız bizlere (gülüyor)
Ye rahman amanızga. Xursamsizlar, kayfiyatlaringiz ko'tarilmoqda onajonlar. Xursamsiz, malika? Kayfiyat ko'tarim. Dadajonizlarga nima gaplaringiz bor? Mana kameradan bizani kuzatib turibdi dadajonizlar. Nima deb aytamiz dadajonimizlarga? Rahmat. Dada, rahmat. Yana nima deymiz? Baxtimizga sog' bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman deb ayting bitta. Sizni yaxshi ko'raman. Bitta qarta cholib qo'yinglar. Rahmat. Mana shu musofir yurtda yurgan akamiz tomonidan kayfiyatlarimizni ozgina ko'targan bo'lsak, sizlarga ozgina quvonch ulashgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Mana shu musofir yurtda yurgan akalarimiz, ukalarimizni, opalarimiz, singillarimizni bitta duo qilib beringlar. Kim bilan eshitamiz bugun duo? Keling, marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli. Nima deyman, mana shu yerga kelgan bo'lgan qarindoshlar, opa-singillar, hamsiyalar. Kichkina qizcha ham bir bo'lib o'tgan ekanmiz. Avvalambor, mana qizcha katta qiz bo'lsin. Aqlli, xotinli, o'qimishli, ellik yoshiga yaraydigan yaxshigina bir farzand ko'p qiz bo'lib yetilsin. Mana shu kuyovimizga ming rahmat. Bizani ko'nglimizda, dilimizda xushnud qildi. Iloyim umrini oxirigacha mana shunday o'zi ham xushnud bo'laversin. Umrlari uzoq bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin, musofir yurtlarda yigitlarni yigit qizlari qo'llab yursin. Man shu Zinola bitta qizimni ham qo'ygan. Bularni endi man tug'ishgan xolasi bo'lmasa ham bir 40 yillik xolasi bo'laman. Tutingan. Tug'ishgandan tutingan yaxshi deganday, man qizimlaydi bular. Iloyim, man shu bizlarni yoshlarimizdan o'tib, sakrab yuzlarga shu o'g'lini, qizini tug'ilajak farzandini Iloyim baxtini ko'rsin, kamolini ko'rsin. Mana shu yerda o'tirganlar hammasi ham niyatlariga yetsin, mana shu farzandlarini quvonchli kunlariga sherik bo'lib yuraylik. Sizlarga ham ming rahmat, mana shunday bizni xursand qilib, bir soatgina bo'lsa ham xursand qilib, bir ozgina hayot tashvishlaridan uzoqroq qildinglar. Sizlarga ham ming rahmat, oilalaringiz bilan tinch bo'linglar, charchamanglar, endi kun mana oshdan. Iloyim qo'sha qaringlar, farzandlar bo'lsa, kelin kelinlar bo'lsa, qo'sha qaringlar, ota-onalar sog' bo'linglar. Mendan ming rahmat hammalaringizga. Mana donaga qo'ymang. Iloyim hammamiz sog' bo'laylik, tinch bo'laylik, oilamiz baxtiga, ballarimiz boshiga sog' bo'laylik. Hamma niyatlarga yetibgina bo'lsin.